oxirgi bir oy davomida boshingizdan 3 marotaba og'ir sinovlar o'tdi. Endi siz sartaroshlik kasbini tashlaysizmi? Aytishadiku, ming nasihatdan bir musibat afzaldir deb. Alloh taolo bekordan bekorga behikmat bu ishlarni, bu sinovlarni ko'rsatmadi. Ancha kuchli bo'ldik, og'ir bo'ldik, bosiq bo'ldik va biz ishongan va bizni yaqin do'stlarimizni va ko'plab insonlarni tanib oldik yaqindan, asl yuzlarini. Bu ham behikmat bo'lmadi. Hali hech kim qilmagan ajoyib yo'nalishda, ya'ni 3 marotaba ko'zingizni boylab soch olgansiz. Savolim shundan iboratki, bu sizga qiyin bo'lmadimi va qanday bexato oldingiz? Birinchi bor musobaqada, tanlovda odamlarni ko'z oldida soch olganman, ya'ni chempionatda. Albatta, hayajon bo'ldi, lekin alhamdulillah Allohning izni bilan oldik. Ikkinchi marta esa Moskva shahrida oldik, ko'zni bo'ylab, qo'llarimizni kesib, boshqa qilib Allohning izni bilan uni ham oldik. Va uchinchi marta Samarqandda, Registon maydonida oldik. Allohning izni bilan u ham bir chiroyli, ajoyib tarzda bo'ldi. Albatta, bu vatanimizni, kasbimizni dunyoga tanish uchun qilingan ishlarimiz bo'ldi. Yana hammaga qiziq bo'lgan savol, 2022 yil shogirdlaringiz chempion bo'lganda sizda qanday quvonch hissi paydo bo'lgan? Bu albatta ustozlar bilishadi bu narsani. Har bir shogird o'zimni ukam, o'zimni farzandimdek qarayman. Boshqacha bo'ladi, ya'ni sizni farzandingizni, o'zingizni, ukangizni yutug'i qanaqa quvonch keltirsa, shogirdlarimni yutug'i ham albatta mana shunday quvontirgan, xursand qilgan ajoyib his tuyg'u bo'ladi. Ya'ni sizni shogirdingiz, siz kasb bergan, bilim bergan shogirdingiz qo'llari ko'klarga ko'tarilsa, u chempion bo'lsa, bu ajoyib hissiyot. Bilamizki, sartaroshlik kasbi bo'yicha 14 karra chempionsiz. 10 karra O'zbekiston bo'yicha, 3 karra Rossiya va 1 karra Osiyo bo'yicha. Siz shu natijaga erishaman deb hech o'ylaganmidingiz? Erishaman deb o'zimni gapirsam, xudbin bo'lib qolaman. Bu mening yutug'im emas, balki hamkasblarimizni, vatanimizni yutug'i va men o'ylagan natijam. Men sartaroshlik kasbi bilan ham O'zbekiston bayrog'ini qo'shni davlatlarda, chempionatlarda ko'klarga ko'tarishni niyat qilganman va albatta bu niyatimga erishganman. Bu mening yutug'im, shogirdlarimizni, hamkasblarimizni, barcha vatandoshlarimizni yutug'i deb bilaman. Bu mening emas, balki ularning duolari bilan, xalqimizni, shogirdlarimizni, ota-onalarning duosi bilan bo'lgan. Sartaroshlik kasbiga qiziqish bildirayotgan va bo'lajak hamkasblaringizga nima maslahat bera olasiz? Nafaqat sartaroshlik, balki boshqa kasbni tanlasangiz ham, bitta kasbni oxirgacha ushlang. Shoxdan shoxga sakramang. Hozirgi kunda ko'pchilik yoshlarimizni bilamiz, bir kunda zo'r o'qitishni xohlashadi. Yoki osmondan chamadonda dollar tushib qolishini, yoki yerdan katta pul topib olishni, yoki bir PUBG bo'yicha dunyo chempioni bo'lishni, yoki boshqa. Yo'q, bitta kasbni, qaysi kasb bo'lishidan qat'iy nazar, oxirgacha qattiq ushlasangiz, bir kun albatta natijasini, mevasini bera oladi. Bugun sababini qiling, ertaga o'sha sababni, mevasini topasiz. Bugun yaxshilik qilsangiz, yaxshilik topasiz. Yomonlik qilsangiz, yomonlik topasiz. Assalomu alaykum va rahmatullohi va barakatuh.